Umar payg'ambaring kim? Muhammad yasarada. Payg'ambarimiz qayerda tug'ilganlar? Makkada. Qayerda o'lganlar? Madinada. Rasululloh onalarining ismi nima? Amina. Dadalarining ismi nima? Abdulloh. Opa dadalarining ismi nima? Musribba. Mashalloh. Rasululloh necha yoshda payg'ambar bo'lganlar? 40. Mashalloh. Alloh Rasulullohga Qur'onni kim orqali yuborgan? Farishta. Farishtaning ismi nima? Jibril. Mashalloh. Birinchi qaysi sura tushgan, Umar? Alaq. Mashalloh. Birinchi qaysi oyat tushgan? Iqra. Qaysi? Iqra. Mashalloh. Iqro nima degani? O'qidigan. Mashalloh. Birinchi sura tushganda Rasululloh qayerda bo'lganlar? Xildi tog'iga. Mashalloh. Rasululloh nechta xalifalari bor? To'rtada. Abu Bakr, Usmon, Umar, Ali. Mashalloh. Rasulullohning ikkita sevimli ayollarining ismi nima? Hatice, Ayşe, Mashalloh. Endi Umar Rasulullohga salovat aytib ber. Allah'a, Allohumma Allah.